To'y so'yib, qon chiqarib shu narsaga. Долбоёб kimmi bilan долбоёб ga o'xshab pulni foydalashni biladiyu, bir qo'y so'ymaydi onang. Kimniki bilan. Yo'ron meni xafa bo'lib qoldi bu. Nimaga? Ana kishidan. U qarab turibdi deydi. Men ham dedi, borsam keyin orasini ochib beray deb qo'lim chizib qo'ydim deydi. Bu kishi ocholmabdi-da. Ha, u kuni ham ana shunday ocholmabdi-da. Usta bo'ldimi? Ha. Usta u kuni ham bo'yi yetmadi. Ha, men Men mana shunday qo'lim tiqdimi, ikkita silkadim, уже shunday terisini shildi. Hech Hanaga narsa o'tiramiz, qilmaydi deb- hanaga. Terisini shildi, hech narsa qilmaydi deb borib qo'limni ikkinchi marta silkitdim, shunday.